Yo, obunachilar, xullas, mana biza Jo'xani bolasini ko'rgani kelyapmiz. Reddi, bu yoqda nima qilyapsan? Estromik, qalaysan, yaxshimisan? Nima qilyapsan? Men anu Jo'xani bolasini ko'rishga kelgandim. Ha, man ham shunga kelganman-da. Nimaga kelishim mumkin? Seni ko'rgani kelmayman-u, sen bu yerda yashamaysan-u. Ha, men ham bolani ko'rgani kelganman. O, sizlarga qizig'i yo'g'i, to'g'rimi? Shu senga bitta savolda. Shu Jo'xani bolasi o'g'ilmikan, qizmikan, a? Manimcha, o'g'il bo'lsa kerak-u. Yo'q, qiz bo'lsin. Ha, o'g'il bo'laversin, nima qiz bo'larkan? Ha, yo'q, endi qiz yaxshi deyman-da, menga qizlar yoqadi-yu. Menga o'g'illar yoqadi, ha, o'g'illar bas, qizlar yoqadi. Lekin o'g'il bolachalar yoqadi-da. To'xtanglar, tortishmanglar. U ham o'g'il bola, ham qiz bola. Nima? Qanaqasiga ham o'g'il bola ham qiz bola bo'lishi mumkin? Demak, u Yo, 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 unaqa yomon xayolga borma. Shunchaki ular egizak. Egizak? Ha, egizaklar. Jo'xani o'zi qani unda? Xotinni oldida. Xotinni orqasida tursa bo'lmaydimi? Jinnimisan, shunaqa ham hazil qiladimi? Bo'ldi, bo'ldi, hazillashmaymiz, серьезный bo'lamiz. Unda chaqaloqlar qachon ko'ramiz? Yo'q, menda boshqa bir savol bor. Chaqaloqlar o'zi qayerdan keldi? Hozir men sizlarga buni aytib beraman. Yaxshilab eshitlaring. Короче, bir zamonlar shunaqa bo'lgandi. Janob, men kameraga olib tursam maylimi? Gapirayotgan gaplaringizni Tentaymisan, gapni ham kameraga olib bo'ladimi? O'zimni kameraga ol, gapimni eshit. Xullas, mana bunaqa bo'lgan. Uzoq o'lkalarning birida, tog' yonbag'irlarida bitta qasr bor edi. U qasr qanaqa qasrligini bilasizmi? U bolalar uyushmasi edi. U yerda har xil qushlar, laylaklar, tovuqlar, hattoki g'ozlar ham bola tashir edi. U yerda bolalarni sortirovka qilishardi. Men emas-ku, ya, lekin xullas ota-onasiga yetkazish uchun sortirovka qilishardi. Assalomu alaykum, brat, yaxshimisiz? A, yaxshi, o'zing qalaysan, tinchmisan? Ha, yaxshi, rahmat. Menga qanaqa buyurtma bor endi? A, xullas, men laylakmanu bilasan, menga bola tash buyurtmalari kelgan. O'shani yetkaza olmayapman. Mana shu ikkita bolani egasiga yetkazib ber. Qayerga yetkazish kerak? 71-qishloq, Jo'xa degan bolaga olib borib berasan. Aha, tushunarli. Unda men parvozga tayyorman. Bo'pti, yaxshi bor. Ah, men belim og'rib ketdi boru. Keyin esa u o'laksaxo'r Jo'xani bolalarini olib qishlog'imizga qarab uchib ketdi. Assalomu alaykum. Kechirasiz, Jo'xa kimligini bilmaysizmi? Brat umrida o'laysa hur ko'rmaganmi nima bola? Ha, mayli, ketdim, izlab topaman yaxshisi. U, asta asta asta. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz Jo'xamisiz? Mana bu buyurtmalar siz uchun. Qanaqa buyurtma? Bola buyurtma berganmidim men, tushunmadim. Ha, albatta men bola yetkazib beruvchiman. Agar sizlarga yana shunaqa xizmat kerak bo'lsa, xotiningiz bilan harakat qilib qo'ying. Yo, namuncha g'alati bu xizmat. Jo'xa, rostdan ham bolalar shunaqa paydo bo'ladimi? Yo'q, hozir men senga va obunachilarga eng to'g'risini aytaman. Kelin, asta asta tushing, asta asta. Nafas oling, yaxshilab nafas oling. Hı, hı qilib nafas oling, tez tez asta asta, tez deb, asta asta. Xotin, asta chiq, asta chiq, ko'tarib chiqasan. Ko'tara olmayman-ku. Bo'ldimi, chiqdinglarmi? Hozir men tez haydayman, yaxshilab ushlab olaring, xo'pmi? Xotin, asta asta tush, asta. Ke, o'zim suyab yuraman seni, qo'lingdan ushlab yuraman. Ke, asta, o, asta asta. O, ehtiyot bo'lib tush, mana zina вообще baland ekan baribir. Yo, past ekan, normal ekan. Xullas, mana shu yoqqa, shu yoqqa, manimcha shu yoqqa kirsa kerak. Ha, shu yoqqa. Sen esa kirmaysan, sen eshikda kut, tushundingmi? A, haligi, eshikda kutaman, ichkari kirmayman-ku. Kirishim uchun yo'q, bo'lmagan gap. Kirmayman. O'tgan safar mana shu yerda o'tirib kutgandim. Bu safar ham shu yerda o'tirib kutsammikin? Yo'q, kutish bo'lmaydi. Nimadirlar bilan band bo'lish kerak. Mana shu eshik ochiq qoldi, yopib qo'yayin, ichiga sovuq kirami, issiq kirami. Xullas, bekor o'tirganimdan ko'ra, chunki вообще qiziqib ketyapman nima bo'lishiga, nima bo'lishini bilaman-u, lekin qanaqa bo'lishiga qiziqib ketyapman. Yo'q, qanaqa bo'lishini ham bilaman. Короче, menga qarang, qiz bo'larmikan, o'g'il bo'larmikan? Uni men qayerdan bilaman? Tentak, kutib tursang bilasan. Ha, mayli, mana shu yerda kutib turaman yaxshisi. Nima bo'lsa ham xotinim sog' omon chiqsin boru. Стоп, стоп. Bilasizlarmi nega biz 100 ming obunachi emasmiz? Sabab esa mana. Sizlardan 90 laring kanalga obuna bo'lmasdan kuzatyapsizlar. Bu nima degani bilasizlarmi? Bu degani "Vuu" degani, kanalga obuna bo'lish kerak degani. Mana bu yerda kichkinagina tugma turibdi. Shuni bosib qo'yish qiyinmi? Bosib beraymi borib? Kompyuteringizni bering, брат, telefoningizni bering, o'zim bosib beraman agar qiynalayotgan bo'lsangiz. Ha, obuna bo'lib qo'ying. Biz yaqinda 100 ming obunachi bo'lamiz. Bunga siz o'zingizni hissangizni qo'shib qo'ysangiz yaxshi bo'lar, jigar. Videoni davom ettiramiz bo'lmasa. Nima qilsam ekan? Ye, to'g'ri, qalaysan, yaxshimisan? Ha, yaxshi, o'zing yaxshimisan? Bu yerda nima qilyapsan? Ha, shu xotinim kelgandi, o'shanga kelgandim. Nima bo'ldi xotiningga? Haligi yur, tashqarida gaplashaylik, toza havoda. O'zi mana yoq dim bo'lib ketgan nimadir. Seni atring вообще bosib yubordi buni ustiga. Nima bo'ldi? Xotining bolali bo'lyaptimi? Ha, bilar ekansan, nima so'raysan? Ha, yaxshi, yaxshi, yaxshi. E, bitta taklif bor. Mana sipoxona bor, shuni sipakxona qilsak bo'lmaydimi? Shipakxona? Ha, sipakxona zo'r bo'ladi-ya. E, bilmadim. E, mayli, o'ylab ko'ramiz bo'lmasa. Ha, o'ylaymiz, o'ylaymiz, давай bo'lmasa. O, do'stlaring ham keldi. Qara, qara. O, do'stlar, kelinglar, kelinglar. Jo'xa aka, biz chiqdik. Yo, xotin, sen nimaga ikkita bolani ko'tarib olding? Bittasi kimniki? Ikkalasi ham sizni bolalaringiz-ku, tanimayapsizmi? Qayerdan taniyman, endi tug'ildi-ku. Ha, mayli, yaxshi bo'ldi. Yo, ikkita bolam bor endi, ham o'g'il, ham qiz. Endi xalqqa osh tarqatamiz. Jigarlar, sizlar ham meni tabriklayapsizlar. Rahmat, dusha, ovozinglar chiqmayapti nimagadir. Mayli, ovozinglarga tupurdim. E, bolalarimni ko'tarib olishim kerak. Xotin, ber, men ko'tarib olay yo o'zing ko'tarasanmi? Qo'yavering, Jo'xa aka, o'zim ko'taraman. Уже qo'limga o'rganib olishdi. Ketdik, undan ko'ra uyga boraylik. To'g'ri, to'g'ri, ketdik uyga. Qani do'stlar, sizlar bitta чётко qilib davra ochasizlar, mazza qilib o'yin kulgi qilib ketaveramiz. Давай. Ha, ostaroq yuringlar faqat. E, Jo'xa aka, kim bu? Bir minut, xotin, hozir kelaman. Keyin kelib tushuntiraman senga. Assalomu alaykum, Jo'xa aka. Va alaykum assalom. Kira, bu yerda nima qilyapsan? Axir siz. Lekin bu kim bo'ldi? Bu meni xotinim. Уже bizda ikkita bolamiz ham bor. Ha, tushundim. Lekin biz Ha, bilaman. Biz bir-birimizni yaxshi ko'rardik, lekin bilasan, taqdir emas ekan. Ha, bo'ldi, nima bo'lganda ham. Mana bu sovg'a bolangizga. Ha, rahmat. Lekin bitta gap, biz do'st bo'lib qolamiz. A, men ham shunaqa demoqchi edim. Keling, ikkalamiz do'st bo'lib qolamiz. Faqat umrbodga. Albatta, sen bilan do'st bo'lamiz. Yur, seni xotinim bilan tanishtiraman. Do'stlarim ham bor. Do'stlarimni bir ikkitasini taniysan, lekin Tursunxonni tanimaysan. Короче, xotin, tanish. Bu meni do'stim Kira. Hech zamonda qiz bola ham do'st bo'lar ekanmi? Uyga boring, men sizga ko'rsataman do'st bo'lishni. Yaxshi, men bu yerdan qotib qolay. To'xta, oy Tursunxon, to'xta, xotinim senga tegmaydi. Xotin, hazillashding, to'g'rimi? Ha, bilasiz, shu hazilkashligimni. E, do'stlaringiz kelishsin, bazm qilamiz. Eshityapsizlarmi do'stlar, bazm qilar ekanmiz. Tursunxon, o'zing boshqaruvchi bo'lib, mana bu ikkalasiga xullas bazm tashkillashtir. Estro reddi bo'pti, rahmat, jigarlar. Bo'pti, Zoha. Mayli, mayli, xotin, ketdik uyga. I, Kira ketdimi? Ha, mayli, ketsa ketaversin. Men seni yaxshi ko'raman baribir, xotin, sendan zo'ri yo'q. Aniqni aldamayapsizmi? Ish qilib haliyam yaxshi ko'rmaysizmi? Yo'q, xotin, men seni topishdan oldin uni yaxshi ko'rganman. Endi men faqat va faqat seni va bolalarimizni yaxshi ko'raman. Yur, uyga o'tiraylik. Yo'q aka, qarang, bolalarimiz bir-biridan shirin, bir-biridan aqlli bo'lsa kerak ya kelajakda. Endi hozir aqlli bo'lmaydi, chunki hozir bularni aqlini qanday bilamiz? To'g'ri, to'g'ri, xotin. Endi bu bolalarimizga bilasanmi nima qilishimiz kerak? Ism qo'yishimiz kerak. Menda juda ham chiroyli variantlar bor. Taxmin qilib ko'rchi, qanaqa ism qo'yamiz? Bular egizak-ku, Tohir Zuhrami yoki Fotima Zuhrami, shunaqa qo'yamizmi? Unaqa ism qo'ymaymiz. Hozir men ismlarni aytaman. O'g'lim, seni isming endi Doha, chunki sen Johaga o'xshaysan. Sen meni o'zimsan, o'shaning uchun senga o'zimni ismimga o'xshaydigan ism qo'yaman. A, xotinimni o'ziga o'xshar ekansan, qizim, senga lekin boshqacha ism qo'yamiz. Sening isming Nora. Doha va Nora. Qalay, xotin, zo'rmi? A, judayam chiroyli. Joha, Doha, Nora ismi gul. Faqat meni ismim sizlar isminglarga mos kelmaydi, lekin baxtli yashasak bo'ldi-ku. Ha, to'g'ri, xotin. Ism nimani ham o'zgartiradi? Axir biz bir-birimizni yaxshi ko'rib, bir-birimizni tushunib baxtli yashasak bo'ldi-ku. Eng muhimi shu.